Assalomu alaykum hammaga. Bu video meni o'zgarish yo'lidagi birinchi videom bo'ladi deb umid qilaman. Shu niyatda boshlayapman. Uzoq o'ylanishlardan keyin Imom G'azzoliyning Mukoshafatul Qulub kitobidan ilhomlanib kashshof so'zi xayolim keldi va lug'atdan ma'nosini qarasam bir yangilikda birinchi bo'lib qadam qo'yuvchi degan ma'no bor ekan. Bu uchun o'zimda ham shu qilmoqchi bo'lgan eksperimentimga ham ajoyib ma'no o'yladim. Ya'ni nima qilmoqchiman? Ma'lum bir qobiliyatlar yoki bilimlarni egallash yo'lida har xil tajribalar qilmoqchiman. Masalan, qanaqadir muddat belgilab, qanaqadir maqsad belgilab, o'sha yo'lda the best experiment deydi. Eng yaxshi tajribalardan foydalangan holda bir turkum videolar qilmoqchiman. Masalan, birinchi bo'lib ingliz tilini o'rganish. Ya'ni ingliz tilini bilaman, lekin ingliz tilidagi qobiliyatlarimni qayta tiklash IELTS bilan o'lchanadi. IELTS sertifikatni yana ham yuqoriroq ball natijalariga topshirish uchun tayyorlanish kabi bir nechta niyatlarni o'yladim. Va bu bir-biriga ulanadi. Masalan, fotografiya kursi bo'lishi mumkin, Adobe ishlatish yoki moliyada qanaqadir, o'zim moliya sohasida o'qiyman. Moliyada qanaqadir sertifikatlar olish, bilimlarni egallash yoki har xil turli xil challengelar. Misol uchun sport bilan shug'ullanishda bo'lishi mumkin. Har xil o'zim oldimga maqsadlar qo'yaman va o'shalarning yo'lida qiyinchiliklar balki to'siqlar yuzaga kelsa, ularni yengib o'tish, ularni qanaqa qilib bartaraf etish haqidagi bilimlarni kashf qilaman, xudo xolasa. Va bu ma'ni qisqacha introduction, ya'ni kirish videoyim bo'ladi degan umiddaman. Kuzatib boringlar, xudo xolasa. Birinchi turkum ingliz tili va yaqin orada ingliz tilidagi maqsad, reja va muddat bilan barchalarni tanishtiraman. Rahmat.